Yuqori Chirchiq tumani yangi bozor bormi? Shu bozordan 700 metr o'tganingizda keng, fayzli, tinch mahallada 7 sotixli uchastka срочно sotiladi. Akalar, ko'ryapsizlarmi? Oldida o'zini захват joylari bor. Ichkari tarafini ko'radigan bo'lsak, to'g'ri to'rtburchak yer maydoniga joylashgan bo'lyapti. Bu yoqda alohida bino bo'ladigan bo'lsa, kiraverishda o'ng qo'lda binolarimiz bor. O'ng qo'lda binoni ko'radigan bo'lsak, bu yoqda to'rtta, beshta xonalari bor, remontlari o'rtacha holatda, kelib bemalol yashasanglar bo'ladi. Ba'zilari zal ko'rinishida, ba'zilari yotoqxona ko'rinishida. Chap qo'ldagi binoni ko'radigan bo'lsak, chiqqaninglarda katta keng tapchani joyi ko'rishimiz mumkin. Bitta bitta xonalarni ko'radigan bo'lsak, birinchi xonamiz ayollarimiz uchun кухня ni ko'rishimiz mumkin. Полностью komplekt holatda mebel jihozlar bilan, uni yonginasida oilaviy ovqatlanish joyi, dam olish xonasini ko'rishimiz mumkin va keyingi xonamiz bitta katta zal va bitta kattalar uchun спальный xonasini ko'rishimiz mumkin. Hovlisini ko'ryapsizlarmi? To'g'ri to'rtburchak yer maydoniga joylashgan, katta зеленый zona, mevali daraxtlarni ekib qo'yishgan. Hovlimizni bu yoq burchagida alohida umumiy санузел ni ham ko'rishimiz mumkin, аккуратный holatda, va bu yoqda кладовка xonalari joylashgan bo'ladi. Yangi bozor bo'lyapti, akalar, ориентир yangi bozordan 700 metr o'tganligida joylashgan bo'lyapti. Umumiy 7 sotix plyus 7 xona plyus oshxona bo'lyapti. Egalari 120 000 dollar so'rashyaptilar. Kelishiladigan joylar bor, pastda egalar nomer.